Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Sizlar bilan 16-noyabr kuni bo'lib o'tgan Ona tili va adabiyot fani MOOC imtihonining ayrim savollari bilan tanishib chiqamiz. Birinchi savol: imloviy jihatdan to'g'ri yozilgan so'zlar qatorini aniqlang. Demak, bu yerda to'g'ri yozilgan so'zni topishimiz kerak. Ya'ni barchasi to'g'ri bo'lishi kerak. A javobdan boshlaymiz. Arxitektor to'g'ri yozilgan, qabihlik bo'g'iz undoshi bo'lishi kerak. Bu yerda chuqur tilor qondoshi bo'lgan. Shuning uchun ikkitasi to'g'ri, bittasi xato. Xatoga olamiz. B javobda qal'ador to'g'ri, qandala to'g'ri, tamaddun to'g'ri. C javobda qaqshatgich emas, qaqshatqich q yozilishi kerak. Qarib to'g'ri, ne'mat to'g'ri. Demak, birinchi so'z xato bo'lgani uchun xatoga oldik. D javobda ijodkor emas, ijod bo'lishi kerak. Shuning uchun D javob ham xatoga olinadi. Demak, to'g'ri javob B. Ikkinchi savolimizni muhokamasini qilar ekanmiz. Qaysi javobdagi barcha so'zlar chiziqcha bilan yozilmaydi? Demak, barchasi chiziqcha bilan yozilmasligi kerak. Bu yerda A javobda meva-cheva, ya'ni juft otlar chiziqcha bilan yoziladi. Chiziqcha qo'yilishi kerak. Qalam davot, juft ot chiziqcha bilan yoziladi. Qarindosh urug'lik, juft ot chiziqcha bilan yozamiz. B javobda har yon ajratib yozamiz. Demak, har yon ajratib yozildi. Yonma-yon chiziqcha bilan yozildi. Shuning uchun bu javobni ham o'chiramiz. Sababi barchasi chiziqcha bilan yozilmasligi kerak. Birortasi chiziqcha bilan yozilmasligi kerak. B javobda ham yonma-yon so'zi chiziqcha bilan yozildi. Shuning uchun xatoga oldik. D javobdan ko'ramiz qasdma-qasd. Qoida borki, so'zlar ba yoki ma yordamida yasalsa, chiziqcha qo'yilishi kerak. Qasdma-qasdlik chiziqcha bo'ladi. Shuning uchun bu javob ham xatoga olinadi. C javob har doim ajratib yoziladi. Voy la bo'lganligi uchun asli voy chiziqcha bo'ladi, lekin unga la fe'li so'zi qo'shilgandan keyin chiziqcha tushib qoladi. Demak, chiziqcha qo'yilmaydi, ya'ni qo'shib yoziladi. 10 tadan 20 tagacha birinchi qismda dan qo'shimchasi bo'lsa, doim so'zlar ajratib yoziladi. Demak, C javobdagi so'zlarimiz birortasi chiziqcha bilan yozilmaydi. Shuning uchun to'g'ri javob C. 8-savolga e'tibor beradigan bo'lsak, har uchala gapda ham ishtirok etgan fe'l shakllarini aniqlang. Ya'niki har bir fe'lda ma'lum bir fe'l shakllari qo'llanishi kerak. Har birida qatnashishi kerak, har bir gapda. Shuni topishimiz kerak. Biz boshlar ekanmiz. Birinchisi sifatdosh. Ya'ni sifatdosh shakli har bir fe'lda bo'lishi kerak. Ko'ramiz. Birinchi gapda ajdodlarimiz qoldirgan, hikmat qoldirgan sifatdosh. Demak, birinchi gapda sifatdosh bor. Ikkinchi gapga o'tamiz. Mana bu o'gitlarni unutmaslik lozim. O'ynab gapirsang ham o'ylab gapir. Ikkinchi gapimizda esa sifatdosh mavjud emas. Shuning uchun bir bor javob o'chiriladi. Demak, o'zi bir bor javob yo'q. Ikkiga o'tamiz. Sof fe'l. Sof fe'l nima qildi, nima bo'ldi? Ya'ni fe'lning kesimga xoslangan shakli. Bu yerda birinchi gapimizda ajdodlarimiz qoldirgan hikmat durdonalari bo'lmish maqollarda inson nutq tuzishga e'tiborli bo'lishga da'vat etadi. Da'vat etadi. Sof fe'l 2 bor, birinchi gapda 2 bor. Ikkinchi gapda mana bu o'gitlarni unutmaslik lozim. O'ynab gapirsang sof fe'l, gapir sof fe'l. Sof fe'l ikkinchi gapda ham bor. Uchinchi gapga o'tamiz. Tildan nutqda kommunikativ sifatlarning barchasini mujassamlashtira bilishni ta'minlaydigan ko'nikma, malaka va bilimlarni o'zlashtirishda foydalaniladi. Sof fe'l. Demak, sof fe'l hamma gapda qatnashgan, ya'ni har uchala gapda bor. 3ga o'tamiz. O'timli fe'l, ya'ni tushum kelishigini qabul qila olgan fe'lni biz o'timli fe'l deymiz. O'timli fe'l ajdodlarimiz qoldirgan o'timli fe'l. Demak, birinchi gapda bor. Ikkinchi gapda unutmaslik lozim. O'gitlarni unutmaslik lozim. Bu ham o'timli fe'l. Uchinchi gapda o'zlashtirishda, bilimlarni o'zlashtirishda, bu ham o'timli fe'l. Demak, 2 ham bor, 3 ham bor. Va biz 6ni ko'ramiz. Harakat nomi bo'lishi kerak ekan. Harakat nomi fe'lning otga xoslangan shakli. Birinchi gapda so'zlash harakat nomi sh. Ikkinchi gapda unutmaslik harakat nomini bo'lishsizlik shakli maslik. Demak, bu harakat nomi bor ikkinchi gapda va uchinchi gapda esa o'zlashtirishda harakat nomi. Demak, to'g'ri javob 2, 3,
va 6, ya'ni sof fe'l, o'timli fe'l va harakatnomi bo'ladi. Ko'plab o'quvchilarimizning og'riqli nuqtasi bo'lgan sintaksis bilan bog'liq savolni ko'rib chiqamiz. Ya'ni bu yerda 11-savol. Bu yerda gapdagi so'zlarning mazmun va grammatik jihatdan bog'lanishini topishimiz kerak. Ya'ni to'g'ri toping deyilgan savol keldi. Hammasi to'g'ri bog'lanishi kerak. A javobni ko'ramiz. Yozilgan bo'lardi yosh qiz. Bu yerda biz dastlab gapni umumiy tahlilini ko'rishimiz kerak. Yozilgan bo'lardi kesim g'ashliklari ega. Bog'laymiz orqadan. Ancha yozilgan bo'lardi, sho'xlik bilan yozilgan bo'lardi, biroz sho'xlik, ko'ngil g'ashliklari, to'plangan g'ashlik, qish bo'yi to'plangan, qizning g'ashliklari, yosh qiz, 2 qiz. Kirib kelgan bo'lmasa kesim, so'fi ega, sovuq so'fi, bu so'fi. Demak, biz hozir bog'lab chiqdik. Endi shularni terib chiqishimiz kerak. Yozilgan bo'lardi bo'lmaydi, chunki o'zi bitta kesim. Bitta kesim o'zi birikma hosil qilmaydi. 2 yosh bo'ladi, lekin yozilgan bo'ladi bo'lmaydi. Shuning uchun A javob xato. S javob ko'ramiz. 2 yosh. Demak, bu yerda 2 yoshga emas, 2 qizga bog'landi. Shuning uchun bu xato. Yoshga emas, qizga bog'landi. G'ashliklar yozilgan bo'lardi, bu bo'ladi, lekin birinchisi bo'lmaydi. Kirib kelgan bo'lmasa bitta kesim, shuning uchun bu birikma hosil qilmaydi. Endi B'ni ko'ramiz. To'plangan g'ashliklari, demak mana bu yerda ko'rdikki, to'plangan g'ashlik bo'ladi 2 qiz. Ya'ni 2 ta qiz haqida gap ketyapti. Shuning uchun bu ham to'g'ri bo'ladi. To'g'ri javob B. 12-savolimizni tahlili bilan tanishadigan bo'lsak, bu punktuatsion, xatolik haqida berilgan savol. Ya'niki bu yerda biz punktuatsion xatolik berilgan javobni topishimiz kerak. Birda uning yuzlari kulgan, virgul, tishsiz, tire, kemtik og'zi sevinch bilan ochilgan edi. Nuqta. Bu yerda virgulni qo'yilishining sababi uyushiq bo'lak kulgan, tishsiz sifatlovchi aniqlovchi uyushdi. Shuning uchun orasiga virgul qo'ydik. Tishsiz, ya'ni kemtik bu yerda ajratilgan bo'lak, shuning uchun tire tinish belgisi qo'yildi. Demak, birinchi gapda hech qanday xatolik mavjud emas. Ikkinchi gapda, demak, oldin ko'chirma gap kelyapti, keyin muallif gap kelyapti. Qo'shtirnoq ochdik. Juringlar, undov. Qaytishda cho'milamiz. Undov qo'shtirnoq yopildi. Qo'shtirnoq yopilgandan keyin mana bu virgul xato. Sababi qo'shtirnoq ichida undov belgisi bor. Undov belgisi bo'lgan paytda mana bu virgul bo'lmasligi shart. Shuning uchun xatolik bor bu yerda. Uchinchi gapga o'tamiz. Avvalo kirish so'zlar doim virgul bilan ajratiladi. Avvalodan keyin virgul bo'lishi kerak. Avvalo virgul vatan muqaddas sajdagohdir derdi adabiyot ustozimiz. Demak, bu yerda xatolik ikkinchi va uchinchi gaplarda bor. To'g'ri javob B. 36-savolimizning tahlili bilan tanishadigan bo'lsak, ajratib ko'rsatilgan har uchala so'z bilan ma'nodoshlik hosil qila oluvchi so'zni yozing. Ya'niki, ajratib ko'rsatilgan har uchala so'z bilan sinonim bo'la oladigan so'zni topishimiz kerak. U juda ham kekkaygan, ya'ni kekkaygan ostiga chizilgan. Takabbur insonning holiga voy, takabbur ostiga chizilgan. Tavba, nimasiga bunchalik keriladi? Demak, bu yerda ajratilgan so'zlar kekkaygan, takabbur va keriladi. Ana shu uchala so'z bilan sinonim bo'la oladigan so'zni topishimiz kerak. Bu yerda gerdaygan so'zni qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni gerdaymoq. U juda ham gerdaygan edi deyishimiz mumkin. Gerdaygan insonlarning holiga voy deyishimiz mumkin. Tavba, nimasiga bunchalik gerdayadi deyishimiz mumkin. To'g'ri javob, ya'ni gerdaymoq.